Ertalab azonda soat 4da yurak xuruji bilan 16-Go'rbansiga tushganman. Bitta ukolinglar bor, men bilaman deyman. O'shani qilib qo'yinglar, 3-4 soatga ushlab turadi. Bugun o'zbek san'atida yana bir yo'qotish. Mahoratli aktyor, ajoyib so'z ustasi, dizayn guruhining a'zosi Dilshodbek Musabekov bu olamni tark etdi. Dilshodbek Musabekov 51 yoshda edi. Marhum o'zining betakror hazillari va samimiyligi bilan xalq qalbidan chuqur joy olgan. Uning vafoti nafaqat oilasi, balki butun san'at ahli va minglab muxlislari uchun kutilmagan va katta yo'qotish bo'ldi. Dilshodbek Musabekov intervyularning birida yurak xuruji kasalligi bilan og'riganini aytgan edi. Ijodkor Milliy telekanalida namoyish etiladigan Ayol qalbi ko'rsatuvida ham ishtirok etgan. Bu uning so'nggi intervyularidan biri bo'ldi. Ertalab azonda soat 4da uyda yurak xuruji bilan 16-Go'rbansiga tushganman. 7-8 kuni chiqa olmaganman, chunki shokoviy sostoyaniyada 2 kun berishgan doktorlar. Agar 2 kundan o'tsalar yashab ketadilar deb butun jamoa, butun endi banzi to'lib ketgan odamga. Dilshodbek Musabekov Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutini tamomlagan. U mazkur oliygoh nomidan qo'noqlar va zukkolar shou tanlovlarida qatnashish orqali tanilgan. Hali yurak xuruji bilan shokoviy deyotganimda menga aytishyaptiki, sizga hozir unaqa qilamiz, tinchlaning, boshqa qiling deyishyapti, deb aytaman. Konsertda 80% meni bo'ynimda deyapman roli. Eng glavniy rollardaman men. Bu bolalar hozir butun boshli konsert o'tdi. 4 odamni nima aybi bor deyapman. San'atkor faoliyati davomida Jaydari zarba, Labbay rais kabi filmlarda turli rollar ijro etgan. Nimaiki o'ylagan, oldingizga qo'yilgan bir maqsadinglar, niyatinglar bo'lsa, ro'yobga chiqsin deb niyat qilaman. Dilshodbek Musabekov davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra 2025-yilda Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Yaqinlarga, yurtdoshlarga men bitta narsani aytmoqchimanki, o'zinglarni, jigaringlarni avaylanglar, asranglar. Opa, singil, aka, uka. Bu olmoslar, bu durlar, bu gavharlar hech qayerdan topilmaydigan jigarlar bular. Milliy telekanali ijodkorning oila a'zolariga, muxlislariga chuqur hamdardlik bildiradi. Dilshodbek Musabekov ijro etgan rollar tomoshabinlar qalbida mangu yashaydi.